Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар? Азыр биз курма бакка келдик. Ушундай көрүнүштө курма бак. Карасаңар, кандай сонун көрүнүш. Бул жердеги курмалар жетим жесир балдарга, ушундайларга берилет экен, эхсан кылып. Анан бул жерде өзүңөр курма заказ кылып эктирсеңер болот экен. Ушундай. Азыр жаңы эгишип атат. Ушундай кылып өзүңөр заказ кылып эктирсеңер болот экен курманы. Заказ кылсаңар, өзүңөргө сертификат берилет экен атайын. Бирөөнүн атына же өзүңөрдүн атыңарга эктирсеңер болот экен. Ушундай жаңы курмалар, карасаңар, кичинекей. Могу чоңу, булар эркек курма экен, булар алынат экен. Ушундай маалыматтар.